Assalomu alaykum. Alaykum, mulla aka. Qanday? Zo'r. Hamma nima suzilyapsan? Man qayerdan bilay, chuma? Hey, atlas patlas kiyib olish kerak, sovchilar kelyapti. Давай. Tez. Manga qara, jiyan, mulla aka uylanganmilar, bir kunda to'y qilib yuborarmidi? U mulla aka emas, u нежный keliningiz u amma. Yo'q. Ha, hozir ko'ylak kiyib tushadi, ko'rasiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy, ko'ylak kiyinsa такой bo'lib qolar ekan. Bu qaynonam amma. Choy poy ham olib kelmabmiz ha uydan ha. Eyvo, hozir, uzr. Ko'kosh, choy olib kel. Hozir. Izlaganim armonlar. Voy onangni. A? Uzr. Yaxshi kelding, ha? Rahmat. Rahmat. Yaxshimisizlar? Olinglar. Завтрак qilmaganda. 2 oy bo'ldimi yemaganiga? Dietada. Choy. Yo'q. Rahmat. Sani hamma topgan puling buni boqishga ketadi. Siz xavotir olmang, bu bizni hammamizni boqadi. Oyijon. Voy, mazza. Pumba bilan Timonga o'xsharkansanlar. Akuna Matata. Hakuna Matata. What a wonderful.